Lamon biznesini qilmoqchimisiz? Unda biz do'konda siz uchun spetsialni super nabor qo'ydik. 2 xil lamon apparat va 1 xil super qattiq xamirlar uchun mikser. Qisqacha obzor qilib beramiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Narxlarni oxirida aytib o'tamiz. Ungacha sizlar kanalimizga podpiska yoki like tugmasini bosib qo'yinglar bizning kanalimiz rivoji uchun. Xo'p, ko'rib turibsizlar, mana bunimiz lamon qolib hisoblanadi. 2,5 ga 2,5. Xolasaray buni 3ligi ham bor, 3 mm-ligi. U ham buyurtma asosida tayyorlab berilaveradi. Bular hammasi Xitoy zavodidan yetkazib kelinadi. 2 xil lamon apparatimiz, ko'rib turibsizlar, qoplamasi polностью nerjaveka va qoplamasi окрашенный, ya'ni bo'yalgan. Bu apparatlarimiz 220 ga ishlaydi. Ikkovi ham quvvati bir xil, soatiga 200-220 kg ishlab chiqara oladi va bunimizni zo'r xususiyatlaridan biri ikki xil funksiyasi bor. Ya'ni birinchisi xamirni xolasalang faqat xamir yoyish uchun ishlatsalang bo'ladi va ikkinchisi lamon chiqarish uchun. Videoda oxirida qisqacha ishlayotgan jarayonni sizlarga qo'shib qo'yamiz. Shu video davomida ko'rasizlar. Mana yaqinroq olib keling. Uskunamiz og'zi mana 28 sm'li bo'ladi. Ikkovi ham 220 ga ishlaydi va xamirlarni ham yayayotganlaringda yubqa qalin qilib regulirovka qilsa bo'ladi. Ya'ni misol uchun 1 sm, 2 sm yoki mm-gacha regulirovka qilsa ham bo'ladi. Bunimizda o'zimizning knopkalari bor, yana qo'yilgan, tayyor. Tukka ulaysizlar, yoqib o'chirish rayhonlarigacha bor. Bunimiz yana qo'shimcha o'sha qunqonmayman. Ikkita qismi bo'ladi. Og'ziga, betga, i ya'ni tepasiga. Yanada qulay bo'lishi uchun ishlatilish. Bular ham qo'shib beriladi. Bunimiz hozirgi kunda 2024 avgustda turibmiz. Shu narxi 590 dollar va 630 dollar yashab ekanligi. Lekin uni ham ishlab chiqarish, hamma funksiyalari bir xil ko'rib turibsiz, faqatgina shu ustidagi materialda farq qiladi. Undan keyingisi mana ko'rib turibsizlar, super, vaqti dahshat qattiq xamirlar uchun mishalka Xitoydan. Mana bu ayalar chiqadi. Bunimizda g'ildiraklari bo'ladi, o'zini oldiga orqaga aylantiradigan funksiyalarigacha bor va qopqog'imizni ko'tarilib ketmasligi uchun mana ko'rib turibsizlar, qo'nuv turbolari ham dahshat nerjavekadan qilingan va bunimizni yana bitta funksiyasi oyoq ezib turib tog'darib olsalang bo'laveradi xamirni. Eng oson variant. Qiynalib yurmaysizlar. Xo'p, undan keyingisi mana qopqog'ni ham qo'nuvga qisib qo'yilgan yoki orqaga og'darib qo'yilgan qilib qo'ysa bo'ladi. Ularning funksiyalari bor. Bunimiz 220 ga ishlaydi. Bunimizni bu eng qimmat versiyasi hisoblanadi. Bunimizni 3 xil versiyasi bor. Va ularni ham video davomida qo'yib ketaman. Qarab turasizlar. Bular eng qimmat versiyasi hozirgi kunda 500 dollar. O'rtancha versiyasi boshqacharoq ko'rinishda bo'ladi 450 dollar va eng arzon versiyasi 390 dollar. Bularimiz hajmi 15 kg'lik. Xamir uchun mo'ljallangan, ya'ni qattiq xamirlar uchun, misol qatiq, lamo yoki bir parmoda somsalar uchun yoki o'sha eng qattiq, qanaqa qattiq xamir bo'lsa, o'sha uchun mo'ljallangan. Xo'p, yana qanaqa sizlarni uskunalar qiziqtiradi? Videoda kommentariyalarga yozinglar. Bizga obuna bo'linglar, like bosishni ayamanglar. Kimga zarur bo'lsa, bizning do'kon manzil Farg'ona shahar, Polsha bozor oldida, orientir Polsha bozor. Farg'ona shahar sentrida pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqinglar. Dam olish kunlari siz ishlaymiz. Kimga zarur bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmati bor. Farg'ona shahar bo'ylab bepul dastavka, qolgan viloyatlarga kirishilgan holda eng arzon narxlarda qilib beramiz. O'zlar uskunalar buyur.